Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Mana turnirimiz ham davom etmoqda. Ba'zi bir sabablarga ko'ra, aynan svet problemasi tufayli turnir bir necha bor qoldirilishiga to'g'ri keldi. Mana bugun turnirimiz davom etyapti. Ko'rib turganimizdek, ko'k jamoa Kerri va Atlasni ban qildi. Qizil jamoa esa Martisni ban qilishga qaror qildi. Keyingi banlarni ko'rib qolamiz. Ko'k jamoa Frankoni birinchi pikka olishga qaror qildi. Qizil jamoada esa 2 ta pik bo'ladi. Juda g'alati, birinchi Franko pik bo'lganiga hayron qoldim. Qizil jamoa Hero, legendary UZB jamoasi menimcha. Tigril va Klitni olishga qaror qildi. Ko'k jamoaga kuzatib qolamiz. İkide tank bulan oynayışka karar kılar mıken, yok ki tank bulup ham yura oladigan bayet stanleydi mıken. Brody, Clint'ke karşı Brody alışını rejalaştırışı yaptı, yok ki Allah kaçan, ha, anık kararga gelip oluşken iken. Minsittar. Ko'k jamoa 2-chi pikka Minsittarni tanlashdi. 3-chi pik Brody. Legendary UZB jamoasini 3-chi pikini ko'ramiz. Dostonbek. Valir. Keyingi banlarni ko'rib qolamiz. Aldos. Qanday g'alati ban. Hammamiz bilamiz, Aldos agar stack yig'a olmasa, o'yinda hech qanday tub burilish yasash qo'lidan kelmaydi. Aldoska o'yindagi qolgan heroylarga yaxshilab yetib olish uchun kamida 300 stack kerak. Chu. Men ko'k jamoa tank ham bola oladigan bayats oladi deb o'ylagandim. Afsus, legendary UZB jamoasi 2 ta tank bilan o'ynashga qaror qildi. Ko'k jamoa Lancelotni olishga qaror qilyapti. 2 ta strokla o'ynamoqchi ekan. G'alati. Granger. Yo'q, Xavier. Mobile Legend'dagi eng yashab qolishi ko'p bo'lgan hamda kontroli yaxshi bo'lgan kuchli maglardan bittasi. Alucard esa kuchli lestiklarimizdan bittasi. O'tgan safargi turnirimizda ko'rdik Alucard nimalarga qodir ekanligini yaxshi qo'llarda. 5-chi heroyni tanlashmoqda Darius. Katta rahmat Jasur, qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun. Legendary UZB jamoasi Lesnikga Dariusni olishga qaror qildi. Xuddi aytib o'tganimdek, bu yerda Chu bayets rolida emas, tank rolida bo'layapti. Demak, sentralni liniyalarimizda Loi va Xavier o'zaro kuch sinashadi. Clint hamda Tigril oltin liniyada.
Brody va Franco oltin liniyada. Minsetar esa o'zining expo zonasida turadi shekilli. O'yin davomida ko'ramiz, qaysi g'erolar o'z liniyasidagi farmni tashlab gruppovoy fightlarga yaxshi qatnashar ekan. Albatta, albatta Tigrildan master klasslar kutib qolamiz, to'g'ri aytdingiz. Xo'sh, jamoalar harakatlanishni boshladi. Darius o'zining ko'k buffi oldiga, Franco va Alucard ham o'z o'rmonlarining ko'k buffi oldida. Yo'q, Franco qizil buffni tortib olmoqchi bo'lgan edi, faqat joyda adashdi. Chu va Darius. Yo'q, Chu va Minsitar. Nima bo'layapti? Force Blood ko'ramizmi? Yo'q. Alucard Force Blood'ni Chu'ga ochmoqda. Bunga esa Darius, yo'q, Darius'tan biz fight ko'rmaymiz. Legendary Uzibi jamoasi qaytib ketish kerak. Juda katta xato bo'ldi bu yerda. Lesnik o'ziga qo'shimcha gold ishlab oldi. Chuning xatosi. Tigril qizil buffni olishga to'sqinlik qilish uchun qizil buff tomonga keldi. Afsuski, qizil buffni Franco qo'riqlab turibdi. Loyi ham pastga tortilmoqda. Afsus. Hukka ozroqgina zanjircha yetishmadi. Agar ozroqgina uzun bo'lganida balkim ushlab olardi. Chu sentralni liniyada boshnidan ozroq oltin ishlab oldi. Yuqorida ko'rib turganimizdek, Minsetarga Darius taziq o'tkazmoqda. Afsus, Minsetar o'yin boshida bu taziqlarni juda yaxshi tushuna olmaydi. Darius toshbaqani olishni boshladi. Ko'k jamoa esa, ha, ko'k jamoa toshbaqa tomonga kelmoqda. Ko'k jamoaga toshbaqani berib qo'yish umuman mumkin emas. Tigril to'sqinlik qilishga keldi, lekin bu yerda Xavier va Franco Alucardga qarashmoqda. Minsetar ham toshbaqa tomonga o'tdi. Fight boshlanyapti toshbaqa uchun. Tigrildan xato ishlatilgan ikkinchi navik. Nima bo'ladi? Minsetar ulta Franco. Franco toshbaqani olib ketmoqda. Qadrli do'stlar, ko'p jamoa toshbaqani ishlab oldi va qanday hisobga demoqchi edim. Ha, to'g'ri. Ko'p jamoa toshbaqani olishga oldi, lekin ikkita carry geroyini berib qo'ydi. Bu juda katta yo'qotish. Alucard farmda salgina orqada qolishga majbur bo'ladi endi. Loyini Franco tutmoqda. Afsus, Franco'ni oldida hech kim yo'q. Unga hech kim qarasha olmaydi. Oltinlar hisobida ko'rib turibmiz. Uncha katta bo'lmagan oraliq bilan ko'klar qizillardan ustunlik qilmoqda. Ah, Tigril bu yerda ozroq kutolmadi. Agar spechka va kombinatsiya ishlatganida balki Xavierni ushlab olishi mumkin edi. Loyi. Loyida ochishenie. Ha, Loyi ochishenie ishlatib Franco'ni hukidan ozod bo'lishga muvaffaq bo'ldi. Pastda Brody va Clint oltin krab uchun bellashayotgan edi. Franco'ning yordami bilan Brody oltinni endi 16 sekund oltin bilan ta'minlandi. Ajoyib harakatlar Franco'dan va Xavier'dan, juda chiroyli yordam. Deyarli hali to'liq predmetlarni yaxshi yig'ib ololmaganligi uchun Xavier'da juda katta urun yo'q.
Jamoalar nima yig'ayotganligi bilan tanishib chiqamiz. Brody. Demak, ko'rib turganimizdek, barcha Kerri heroylar hamma narsani o'ronga qaratyapti. Menimcha Alucard bu yerda Topor Vayne'ni yig'ayapti. Toshbaqani ham yana Alucard olmoqda. Alucard juda kuchli lesnik, uni e'tibordan qoldirish juda katta xato bo'ladi. Legendary Uzubi jamoasi, uyg'oninglar. Alucard perifarm bilan juda dahshatli bo'ladi. Buni o'tgan o'yinda o'zlaring ko'rsatgan edilaring. Darius va Clint Molot Gnevani birinchi o'rinda teribdi. Demak, Frankoga ularga qarshi zasht yig'ish kerak. Ha, ko'rib turganimizdek, Franco Antihill birinchi zashtda yig'ilyapti. Bu Dariusning vampirizmini ozroq bo'lsa ham pasaytirish uchun. Ha, Alucard Molot Vayne'ni yig'di. Endi uni jamoaviy fightlarda yashab ketish. O, Tigrildan juda chiroyli ulta va Darius nima qilyapti? Menimcha internet qotib qoldi Dariusda. Ah, attang, attang. Tigril, Tigril qanday chiroyli ulta, qanday chiroyli kombinatsiya. Chu hammani e'tibordan qolib ketgan paytda farm bilan mashg'ul bo'layapti. Afsuski boshlanib olib tashlashga ulgurmadi, Minsetlar o'z vaqtida kelib qoldi. Xaverni ta'qib qilyapti. Menimcha Xaver lobbiga qaytib, yo'q, Xaver chiqib ketdi. Ajoyib yordam Xaverdan yana bir marta. Juda ham mergan bola ekan. Pauza bosildi. Internetda muammolar bo'layotganga o'xshaydi. Buni hozirgi kichkina Tigril va Dariusning fightida ko'rib o'tdik. Agar ping muammosi hal bo'lsa, iltimos stream chatiga yozib qo'yishlaringizni so'rayman, muammo hal bo'lganligi haqida.
Oyunumuz devam etti. Kadirli dostlar, afsus ki oyun nima uchun to'xtatilganligi haqidagi detallarga ega emasman. Darius ajoyib harakatlar, Franco va Darius. Yo'li qochib keta oladim, ha. Alucard'ning joni to'liq emas, vampirizm kuchi bo'lgan taqdirda ham düşman başnasi ostidan Loyini olib chiqish oson emas, ayniqsa unga Tigrilardan berib turgan bo'lsa. Ha, to'g'ri qaror. Toshbaqani olish kerak, ko'k jamoa. To'g'ri fikrga keldi. Klient pastda boshlanib olib ketadi shekilli, ha. Klient nazardan chetda qolganligi tufayli bemalol pastga boshlanib olib tashlashga muvaffaq bo'ldi. Brody Klientni olib ketadimi o'zi bilan? Ha, Brody Klientni lobbyga jo'natdi. Alucardga har doimgidek Tigril to'sqinlik qilmoqda. Tigril asosan to'xtalib o'taman. Juda chiroyli o'ynayapti, komandaga yaxshi foydasi tegyapti. Ha. Darusning ikkinchi navigasi hatto tanklarning ham zashtasini yorib o'ta oladi, shuning uchun u bemalol Alucardni o'z boshnasiga jo'natib yubordi. Brody juda yaxshi o'ynayapti, Brody. Ko'rib turganimizdek, qizil jamoa tomonidan so'kinishli gaplar bo'layapti. Ogohlantirib o'tamiz, so'kinilayotgan komanda turnirimizdan chetlashtirilishi mumkin, shuning uchun chatdagi poведениямизга e'tibor beramiz. Qizil jamoa va ko'k jamoa menimcha hozir bu yerda fayt o'shtirishadi. Ha, qizil jamoa zasada o'shtirmoqda. Ularning oldiga kim yaqin kelsa, menimcha to'g'ri lobbyga qarab ketadi. Yo'q, negadir qizil jamoa ham, qizil ko'k jamoa ham harakat emas. Alucard bu yerda chatga yozatgan edi, menimcha qotib qoldi. Ajoyib harakatlar chudan va afsus Frankoni tutib oldi Xavier. Xavier bu yerda tub burilish yasadi o'zining stanlari bilan. Alucard yashab ketmoqda. Brody yana nazardan chetda qolgan g'eroy bemalol o'ng tomondagi boshnilarni buzib yuribdi. Negadir qizil jamoa unga qarshilik qilgisi ham kelmayapti. Ha, Darius bu yerda orqaga qaytish kerak. Hozir Brodyga u qarshilik qila olmaydi. Frankodan noto'g'ri hook. Afsus, aytib o'tganimdek, juda yaxshi ko'ryapsizlar. Tigrilda bu g'eroy, bu o'yinchimiz juda ham chiroyli o'ynayapti. Ko'k jamoa Lordni olib qo'ydi. Qizil jamoa nima qilyapsizlar? Nima qilyapsizlar? To'g'ri shunaman, ping bo'layapti. Menimcha ping hammada bir xil bo'layapti yoki aynan qizil jamoani igroklarda ping kuchlimikan? Afsus, buni men bila olmayman. Lekin Tigrilni o'yinidan ko'rib turibmanki, Tigrilda hech qanday ping bo'lmayapti. Bu yerda zasadada turibdi Tigril. Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu yerda Tigril o'zining kombinatsiyasini ishlata olmaydi. Lord yuqoridan bormoqda. Birinchi Lordning vazifasini hamma bilamiz. Oy, bu yerda Frankodan ajoyib hook. Afsus, bu yerda Chu unga qarshilik qilyapti. Nega jamoalar yordamga kelmaganiga men hayronman. Ah. Bu yerda Tigrilning xatosi. U qolganlarni bemalol ultimate orasiga yig'ib olaman deb o'ylagan edi. Afsus, afsus, lekin jamoalar uning radiusidan allaqachon chiqib ketishga ulgurishdi. Kim bilmasa bilib olsin, birinchi Lordning vazifasi aynan bitta boshnani olib ketish. Shuning uchun birinchi Lord chiqqanida birinchi Lordni orqasidan emas, iloji boricha boshqa boshnalarni buzishga harakat qilish kerak. Chu
Ko'k jamoani o'rtasiga otilib tirik chiqadimi demoqchi edim. Yo'q. Tirik chiqolmadi. Louis Franco'ning ultimate'iga tushdi. Tigril berdi chiroyli harakatlar. Afsuski Minsetarning ultasi berdi. Tigrilni ham lobbyga jo'natib yuboradi. Ha. Minsetarning lobbisi emas. Bu yerda Xavier. Clint. Ha. Clint ham lobbyga jo'nab ketdi. Qizil jamoa wipe out. Ko'k jamoa yuqoridagi kelayotgan pachka millionlarni tozalab qo'yish kerak. Bu bilan menimcha hozir Xavier shug'ullanadi, ha. Chu Brody qarshi Brody bitta uron va yarim HP Chu'ni yeb qo'ydi. Bir donagina knock menimcha. Bir donagina knock va Chu yarim jonidan ayrildi. Franco menimcha Tigrilni tortib olmoqchi. Minsitar Franco'ning o'rniga Tigrilni ushladi. Ultimate Tigrilga ishlatilmoqda. Bu juda to'g'ri qaror. Qizil jamoada eng kuchli o'ynayotgan heroy bu Tigril. Darius orqaga qaytishga majbur. Ular endi himoyalanish kerak. Addef o'ynab Galda yig'ishmasa bo'lmaydi. Ko'k jamoa Kengil o'rnini ham olib qo'yadi. Ularga qarshilik ko'rsata olishmaydi, chunki hozir perifarmda turgan ko'k jamoaga qarshi turish uchun qizil jamoa yetarli jamoaviy o'yin ko'rsata olmayapti. Menimcha bu hammasiga ping sabab. Yo'lidan juda katta va qo'pol xato. Nima uchun bu yerga teleportatsiya qilganini bilmayman. Tigrilni. Lekin bechora Tigrilga rahmim kelyapti. Hammadan qattiq harakat qilyapti. O'yinni yaxshi olib borishga afsuski, afsuski Tigrilga kerakli paytda yordam ko'rsata olishmayapti, chunki ko'k jamoa allaqachon perifarm bilan o'ynayapti. Levellardagi farqni ham ko'rib turibmiz. Darius yashaydimi? Yo'q. Alucard'ning passivkasi ishladi. Alucard Darius'ni zonasigacha jo'natmadi. Yuli ham boshqa lobbiga qaytib ketishga majbur. Tigril bu yerda yashab ketadimi? Ha. Tigril boshqadan chiqdi-yu, yana orqaga qaytib ketishga majbur. Clint. Clint ham yashab ketdi. Chu. Brody ushladi. Afsuski Brody uni lobbiga jo'natadi. Brody perifarm bilan juda dahshatli heroyga aylanib ketar ekan. Buni hozir bilib oldik. Tigrildan yana bir marta ishlatilgan chiroyli ultimate. Afsuski u ham yordam bermayapti. Qizil jamoada uron yetarli bo'lmaguncha ular hech qanday qarshi qilisha olmayapti. Mirshod Ramazonov, agar streamni zo'r qila olsangiz, sizni ham streamlaringizni ko'rib qolaman. Rahmat, rahmat deb qo'ying. Mana shu yerda men ham hozir ishdan kelib, yo'lda streamni boshlashga majbur bo'ldim. Hozirgina uyga keldim ishdan. Shuni ham bilib qo'ying. Sizlarda soat 10 bo'lgan bo'lsa, men soat 8:30 da uyga keldim Rossiya vaqti bilan.